Azizlar, mana Qamashi qishloqdagi to'y o'z nihoyasiga yetdi. Kimga shunaqangi ayiq xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, nomerlarni ko'rasiz, 88-315-9900. Yangi ayiqlarimiz xizmatda, xudo xolasa. Ko'pchilik biladi-ku, bir xillar bilmaydiganlar ham bor. Bizda bunaqa ayiqlar, keyin panda, keyin mamlaqa mashani medvedidan har xil ayiqlarimiz bor. Ya'ni bitta ayiq yo'q, hozir men sizlarga ko'rsatib o'taman hammasini. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Xizmatda biz Qamashi qishlog'i uchun polisni har xildan kirgizamiz. Mana bu yerda mana har xil ayiqlarimiz bor. Obshi 6 xil ayiqlar mavjud. Okay, okay.